endi atrofimda shifokorlar qo'rqishib bu dori qilishyapti-da, ya'ni bizani olib yurgan anaqamiz shoferimiz aytyaptilar, opa, hammasiga quloq solmay, men sizga bitta usul aytaman. Nima usul ekan desam, qatiq olib berishsin deyaptilar. O'sha qatiqni 3 osh qoshiq qatiqni solib, ustidan qaynab turgan cho'gimdan suv quying, shuni ichib yoting, ertalabgacha yaxshi bo'lib qolasiz. Keyin haqiqatda ertalabgacha yaxshi bo'lib qoldim deb so'radim, bu qayerdan bu usul desam, shu bizada tildan tilga o'tib qolib ketgan bu deydi. Bizani qishloqda kimdir kasal bo'lsa, mana shunaqa qilib momolarimiz davolashgan. Bu Ibn Sinoning usullaridir. Endi bu 20 yil oldingi narsam, o'shandan beri men bolalarimga hech qanaqa antibiotik bermayman. Ozgina shamollashsa, ozgina mazasi yo'q bo'lsa, o'sha bilib olishgan, yod qilib olishgan. Ona qatiq olib keldim, hozir o'shani qilib ichaman deb telefonda aytishadi. Haqiqatda mana belgini sezyaptim o'zida. Oddiy qatiqni olsin-da, 3 osh qoshiqni solib, yaxshilab atalab turib, qaynab turgan cho'gimdan dog' suvni quysin-da, ipir bo'lib kuyib chiqadi. Faqat bitta narsasi, buni issiqligida tez ichib olish kerak. Uni sovutib qolganingizdan keyin ayronga o'xshab qoladi. Bu ham foyda, sovigani ham foyda, lekin bu darajada issig'ini ichganingizdagi o'sha effekt bermaydi. Nimaga desam, yana qayerdadir men o'qidim, mana shu achitqi qatiq bo'lish uchun biz nima tomizga solamiz-ku, keyin ular ko'payib qatiq qilib beradi. O'shalar o'layotganda tabiiy, naturalniy protivоспалительный yallig'lanishga qarshi antimikrobniy, antibakterial ta'siri bor narsa ishlab chiqarishar ekan, hali mikroblar o'layotganda-da, u qisqa muddat bo'ladi. O'shaning uchun issiqligida tez-tez ichib olish kerak. Qo'shiqlab ichib olsa, yaxshilab tellatadi. Yaxshi siydiradi, hali atoklarni oladi. Sizga ham shuni tavsiya qilaman. Atoklarni oladi, tana haroratini tushiradi. Davleniyasi bor odamni davleniyasini tushiradi. Boshi og'riyotgan bo'lsa, bosh nimaga og'riydi? Bosh ozgina shishadi, boshqa bo'ladi, bosh og'riydi. Zo'riqishdan og'rishi mumkin. Ana o'shanda ham ichib olsa, bosh og'rig'ini ham oladi, chunki ortiqcha hamma suyuqlikni chiqarib yuboradi. Mana shu usul mana eng arzon, hech narsa pul talab qilmaydi. Qatiq evitib qo'ysa bo'ldi. Uni o'shani 3 mahal ichib yurishi mumkin 2 hafta. Buni yana nima yaxshi tomoni bor? Dezintoksikatsiya qilib beradi. Nimaga mushaklar og'riyapti? Chunki kurash ketyapti-ku. Hujayralar bir-birini yemirib o'ldiryapti-da, nima hosil bo'ladi o'ldirgandan keyin? Qolgan qoldiqlari chiqadimi, zaharlari chiqadimi, o'lgan tanachalari qolib ketadimi, u intoksikatsiya beradi, zaharlanish beradi-da. Hamma yog'i qaqshab og'riydi, holsizlik sezadi, ko'ngli ayniydi. Ana o'sha qoqirimni ichib olsa, mana shu zaharlarni ham yuvib chiqarib yuboradi. Jigarni tozalaydi, buyrakni tozalaydi, qonni tozalaydi. Qondagi zahar chiqib ketgan sari, men aytayman, odamzod shunaqa yaralganki, ozgina tanamizga yordam bersa-chi, tanamiz o'zi qayerda nima kasal bo'lsa, o'zi davolab yuboradi. Endi men bu to'g'ri, men dorilar chiqib ketdi. Oldin faqat shunaqa davolashgan-ku.